900 million so'm, 420 kvadrat metr hovli joyni sotib qo'yib beramiz. Sputnikda joylashgan, suv, свет, gazdan muammo yo'q, пожарный ход ina ega. Baland solingan, quvvatli qurilgan joy bo'ladi. Kuzatish davom etinglar. Yurtdoshlar oldinlari стяжка qilingan, aytib o'tganimizdek, ikki gul otizlari bor, tapchanlari reshotkalar bilan qoplanib, навес lar qilingan. Baland solingan joy, do'stlar, quvvatli joy, birga tanishamiz. Gaz счетчик, электронный счетчик lar tashqi qismida. Bismillah deb giramiz ichkari qismiga. Bismillahirrohmanirrohim. Shunday chiroyli, приятный xonadonimiz, yurtdoshlar. Giramiz, katta dalam bo'ladi. Yog'och eshiklar, yog'och pol. Ha, свет qilingan, fon berilgan, потолок lar ham chiroyli shakl berilgan. Isitish tizimlari экономичный котёл larimiz bo'ladi. Bu yerda умывальник larimiz, isitish tizimlari trubalardan yasalgan. Так, bu yoqda Г-образный dalanimiz katta, ko'rib turganingizdek, shunday chiroyli dalan. Do'stlar, narxini 1000 marta arziydi. Hozir 750, 800, 850 million so'mlarga, 900 million so'mga endi kvartira ham olib turibdilar. Hozirgi kunda bu narsa dim ajoyib. Bunda yana katta zali bor. Приятный xonadon oluvchilarga nasib etki, konditsioner ham bor ekan, чугунный registrlar, oyoq ostimiz gilamlar to'shalgan yog'och pol. Bu tomonda bir спальня miz bor. Oynasi ko'chaga qaragan bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Yana bu yerda isitish tizimlari чугунный registr bor. На всякий случай kungira pechlar ham qo'yib qo'yganlar. Bu tomonda, do'stlar, ko'rishingiz mumkin, yana bir спальня miz, oynasi кухня ga qaragan mana. Kengligine gap yo'q. Oluvchilarga nasib etsin. Kuzatamiz, layklarni bosamiz, yaqinlarga ulashamiz. Arzon narxda bir plan hovli joy, 420 kvadrat metr. Кухня miz, oshxonamizda вытяжка si bor, gaz plita, посудомоечный, stol tortmalari ko'rib turganingizdek. Yashash uchun sharoit bor, do'stlar. Bu yerda санузел, АГУ, unitazi, раковина si, vannasi. Plastikdan АГУ ni tevaraki kafel urilgan. Bog' tomonini aytib o'tamiz. Bog'ina keladigan bo'lsak, yurtdoshlar, shuni yana стяжка lar qilingan, проход lar. Endi bu yerda kelsangizlar tushunishib olar edik. Do'stlar, eriklar meva berib turibdi. Bu tomonda yana навес qilingan. Пожарный ход dan mashinalarni kirgizib qo'ysa bo'ladi. Кладовочный bandan bir xonamiz bor. Bu yoqda yana кладовка si. Xohlasangizlar, bu yoqdan qurilish etib, joy etib bersangizlar ham bo'laveradi. Yurtdoshlar, bu tomonda katta bir mol boqasizmi, xohlasangiz tovuq boqasizmi, ustaxona aytasizmi, usti bosirilib, chiroyli holatda turibdi. Xudo xohlasa, shu xonadonimizni bir yaxshi maqsadlarga ko'ra sotib olib qo'yilgan ekan. Narxini dim ajoyib deb topdik. Do'stlar, hozirgi kunda bir plan joy почти sharoiti bilan sotib olib chiqqan. Kelib yashasa bo'ladi, haz etib oila bilan shu xonadonni olib yashasa bo'ladi. Laykini bosing, do'stlar. 900 million so'm, 420 kvadrat metr kelishiladigan yer ham bor. Mulk egasi bilan bog'laninglar, ekranda yozib qoldirdik. Salomat bo'ling, oluvchilarga nasib etsin, omon bo'ling.